Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ya hamd ve sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu selamlar bolsun. Sizler bilen tafsirden devam edip geliyorken dersimizde Naml suresini tafsirden devam ettiremiz. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala cüda acib bugün kıssalarını bayan kılıp bergen. Biz Süleyman aleyhisselam bilen cumalı kıssası biraz yorug'lik berib o'tgan bo'ldik. Alloh taolo bunda bayon qilgan ayrim sizlar uchun foydali bo'lgan tomonlarni ham aytib o'tishlikka harakat qildik. Bitta mana endi Sulaymon alayhissalom bugungi qissamizda hammani aytib o'tamiz. Hudhud qissasi. Bu qush uzoqda yashaydigan Saba qabilasiga borgan va o'sha joydan ko'rgan bilganini, olib kelgan xabarini Sulaymon alayhissalomga batafsilroq bo'lgan holatda aytib o'tadi. Bu xabarni Sulaymon alayhissalom diqqat bilan eshitdi. Uni bergan tavsifini tingladi. Hikmatli, zukko bo'lgan podsho birdaniga kelgan xabarni tasdiqlab ketavermaydi. Birdan inkor ham etmaydi. Shundan demak bu kishi, yo'q, bu narsani tekshirib ko'rishimiz kerak ekan dedi-da, aynan o'sha kishining o'zida u xabarni tekshirib ko'rishlikka qaror qiladi. Sulaymon alayhissalom qisqa bo'lgan suratda bir maktub yolladi. Hud-hudga berdi, buni ularga borib tashlab kelgan. Xatga ularni munosabati qanday bo'lar ekan? Buni o'zing kuzatib, u narsani xabarini ham menga olib kelasan o'zing deb aytadi. Hudhud uzoq masofaga qarab ketadi. Xatni olib borib, ayni o'sha podshoh bo'lgan ayolni o'zini yotar joyiga, turadigan joyiga borib qo'yadi. Borib tashlaydi uni. Bu xatni olgan u ayol, podshoh ayol darrov atrofidagi bo'lgan ayollarini to'pladi. Chaqirdi ularni. Aytdiki, ey amaldorlar, ey yaqin bo'lgan ayollar, hurmatli bo'lgan, ulug' bo'lgan bir maktub menga keldi. Bu xat xabar Sulaymondan ekan dedi. Demak, maktubda yozilgan xulosasi shuki, taslim bo'lib, musulmon bo'lib kelinglar degan maktub. Qisqa bo'lgan suratda gapni lundasini aytdi. Albatta, Sulaymon alayhissalomni aytib o'tdik. Dunyoning katta bir qismini egallagan musulmon adolatli podshohlardan birisi bo'lgan. O'z-o'zidan bu kishini xabar atrofga tarqalishligi tabiiy. Qo'shini, bu kishini olib borayotgan janglari, atrofdagi bo'lgan podshohliklarni qiziqtirishligi tabiiy bo'lgan narsa. Bunday bo'lgan xabarlar tez tarqaladi ham. Shundan bu ayol buni o'qib, o'zini atrofdagi bo'lgan ayollariga ularni maslahatini olishligi uchun bayon qildi. Qavm ham atrofdagi bo'lgan ayollar ham aytishdiki, qalu nahnu ulu quvvatin va ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Biz kuch quvvatga ega bo'lgan odamlarmiz dedi. O'zimizga yarasha kuch quvvatimiz bor. Askar armiyamiz bor dedi. O'ziga yarasha boy va davlat, davlat g'aznasi ham o'ziga yarasha yetarli, chunki ular jiddiy bilan ishonch bilan aytayapti dedi. Biz kuch quvvatga to'la bo'lgan o'ziga yarasha urush sinoatini biladigan odamlarmiz dedi. Val amru ilayki, ya'ni o'zlaridagi bo'lgan imkoniyatni bayon qildi. Lekin ish sizga dedi. Oxirgi qarorni siz o'zingiz olasiz. Fanzuri madha ta'murin, nima deb buyuradigan bo'lsangiz, o'zingiz qarang, biz sizni buyrug'ingizga muntazirmiz dedi. Albatta, qavm ham podshohini yaxshi ko'radi. Uni biladi podshoh to'g'ri ularni hikmat bilan, zukkolik bilan boshqarishligini ham biladi. Demak, podshoh ulardan maslahat so'ragandi, ular ham o'zlarini har qanday holatga tayyor ekanligini bayon qildi. Nima deb qaror qiladigan bo'lsangiz, siz qaroringiz albatta to'g'ri bo'ladi, munosib bo'ladi, biz uni hurmat qilamiz, biz sizga itoat qilamiz dedi. U ayolni aslida Sulaymon alayhissalom bilan birga to'qnashishga hech qanaqangi xohish irodasi yo'q. Xohishi yo'q edi. Bu narsani ochiq aytmagan bo'lsa ham, aytayotgan gaplardan shu narsani anglanishlik mumkin edi. Ulug' bo'lgan maktub kelibdi, Sulaymondan kelibdi deb aytib o'tdi. Demak, qanaqangi bir yo'lni topish kerakki, u bilan bir muzokara olib borsak, o'rtada kelishuvlar qiladigan bo'lsak degan mazmunda ulardan maslahat so'radi. Keyin u ayol aytdiki, "Qolat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha." وجعلوا اعزته اهلها اذله وكذلك يفعلون o'z odatda podshohlar podshoh bo'ladigan bo'lsa adolatni bilmasa zo'ravon bo'ladigan bo'lsa
mol dunyo ko'zini ko'r qilgan shunda qanga podshohlar bo'ladigan bo'lsa, boshqa bir diyorlarga bostirib kiradigan bo'lsa, u joylarni vayron qiladi dedi. Hozirgi paytda qancha-qancha musulmon yurtlari vayron bo'lib ketmadimi? Afg'oniston bo'lsin, Suriya bo'lsin, Iroq bo'lsin, mana o'zi urush haqiqatdan mana aytadik, boshqa diyorlarda ham, mana Ukraina bo'lsin, boshqa joylarda vayron bo'lib ketadi. Haqiqatdan urushda urush qilgan tomon adolatsiz bo'ladigan bo'lsa, zo'ravon bo'ladigan bo'lsa, o'shandek xalqlarni qirib yuboradi. Ana o'shandek podshohlar agar zo'ravon bo'lsa, shunday bostirib kiradigan bo'lsa, u joylarni vayron qiladi. Va ja'alu a'izat ahliya adilla. Aziz bo'lgan yerda yashayotgan odamlarni xor qiladi dedi. Haqiqatan bostirib borgandan keyin u yerda odamlar tinchlik, omonlikda o'z hayotlarini kechirib turgan bo'ladi. Uylarini vayron qiladi, o'zlarini qul qiladi, xor qiladim deb aytganda, mana shu narsani ayol kishi ularga bayon qilib o'tdi. Demak, biz Sulaymon bilan agar u podshoh bo'ladigan bo'lsa, to'qnashadigan bo'lsak, chunki payg'ambarligi to'g'risida bularda unaqa ma'lumot yo'q, lekin podshohlik haqida bor ekan. Agar kiradigan bo'lsa, odatda podshohlar shuna qiladi. Tinchligimizni buzadi, aziz bo'lib yashayotgan odamlarni xor qiladi, qul qiladi. Va kadalik yafalun, odatda shunday bo'ladi dedi. Podshoh haqiqatan qancha-qancha urushlar bo'lsa, juda ham katta vayronagarchiliklarga olib kelgan. Lekin endi albatta aytib o'tamiz bu yerda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hamda sahobalar olib borgan urushlar hech qanaqangi bir vayronagarchilikka sabab bo'lmagan. Bu haqiqatan tarixiy voqealar, agar inson o'qib o'rganadigan bo'lsa ham. Shuncha bir payg'ambar sollallohu alayhi vasallam urush qilgan bo'lsa, 20-30 ga yaqin qo'shin yuborgan yoki o'zi jangga chiqqan, bularda bor yo'g'i 1000 qanchadir odam vafot etgan deydi. Bor yo'g'i. Islomda olib borayotgan urushlarda bunaqangi darajada vayronagarchilikka yo'l qo'yilmaydi. Hattoki o'sha joydagi bo'lgan qariyalar bo'lsin, ayollar bo'lsin, bolalar bo'lsin, hattoki ibodatxonadagi odamlar bo'lsin, ularga teginmasligi aytilgan. Islom joylarni bosib olib buzishlik emas, balki u joylarga nur olib borishligi, Allohning dinini olib borishligi. Qanday odamlar vayronagarchilik bilan boradigan bo'lsa, keyin ularni tinglaydi. Yoki ularni diniga inson ixtiyoriy bo'lgan suratda kiradi. Qaysi bir qavmlarga, xalqlarga borgan bo'lsa, o'sha joydagi xalqlar islomni qabul qilgan bo'lsa, majburlanmasdan qabul qilgan. O'zlari ixtiyori bilan qabul qilgan. Demak, u joyga bu dinni, bu risolatni olib borganlar u joyda unaqangi vayronagarchilik qilmagan. To'g'ri, urush bo'lib kimdir o'ladi. Lekin urushni orqasidan bo'ladigan obodonchilik ishlari, xalqlarga bo'lgan ko'p mehribonlik, bu narsalar odamlarni musulmon bo'lishlikka, islomni qabul qilishlikka o'z-o'zidan undagan narsa bo'ladi. Ularni qurol bilan yoki boshqa narsalar bilan majburlashlik emas. Shundan ayol kishi bayon qilib o'tdi. Agar urush bo'ladigan bo'lsa, qiyin holatga tushib qolamiz. Shuning uchun ular bilan bir kelishuv qilsak, muzokara qilsak. Shundan ayol o'zini rejasini ularga bayon qiladi. Va inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun. Men ularga hali bir shunday bir hadiyalar tayyorlab qo'yaman dedi. Shunday hadiyalar yuboraman u podshohga dedi. Demak, u qo'shinga, podshohga, podshohning ayollariga shunday bir hadiyalarni men yuboramanki, albatta podshoh yuboradigan hadiyalar o'ziga yarasha qadr qimmatga ega bo'ladi. Fanadirat, ana undan keyin borgan odamlar, hadiyalar bilan borgan elchilarimiz qanday qaytishadi, ana o'shalarga qarab turib keyin qaror qabul qilarmiz deb ayol kishi bir sinab ko'rmoqchi bo'ladi. Haqiqatan bu ham u ayolni haqiqatan zukkoligi ishlarni shoshilmasdan ish ko'rishligiga dalolat qiladi. Ana endi bu ayol jo'natadi hadiyalar bilan. Endi podshohlarni beradigan hadiyalari o'ziga yarasha juda ham boy, qadr qimmatli bo'ladi. Bo'lib ham shunchaki jo'natayotgani yo'q, balki u tomon bizga bostirib kelmasin, shu bilan kifoyalansin degan mazmunda jo'natadigan hadiyalari yana ham ko'proq qimmatga ega bo'lgan hadiyalar bo'ladi. Ana undan keyin bu ayolni yuborgan elchilari bo'ladi. Falamma ja'a Sulaymon qala atumiddunani bimalin fama atani Allohu khayrun mimma ataakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Elchilar Sulaymon alayhisalomning oldiga borishdi. Borib o'sha hadiyalarni topshirishdi. Shunda Sulaymon alayhisalom aytdiki ularga qarata, sizlar nima meni
mol dunyo bilan aldamoqchi bo'lyapsizlarmi? Mol dunyo bilan meni shashtimni qaytarmoqchi bo'lyapsizlarmi? Sizlar berayotgan narsadan ko'ra menga Alloh taolo bergan narsalar yaxshiroq deb ularga aytadi. Demak, Sulaymon alayhissalom bu berilgan boyliklarni, hadiyalarni rad etadi. Negaki, u kishining maqsadi boylikka erishish bo'lmagan. Agar oddiy podshoh bo'lganda, bunday bo'lgan boyliklarni, hadiyalarni ko'rib turib, albatta nima bo'lsa ham qabul qilib qo'yardi. Chunki u juda ham ko'zni o'ziga yarasha jalb qiladigan hadiyalar bo'ladi. Shunday bo'lgandan keyin dunyo istagan podshoh bo'ladigan bo'lsa, bunday qabul qilib turib, ana undan keyin ularda yo'q, yaxshi qabul qilishi, yaxshi qabul qilmaslik undan keyingi alohida masala bo'lardi. Lekin Sulaymon alayhissalom boshidan boshlab men dunyoga sotilmayman dedi. Bu dunyo bo'lgan narsalaringiz o'zlaringizga siylov, bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Sizlar o'zlaringiz mana bunaqangi hadiyalaringiz bilan xursand shod bo'lasizlar. Men esa unday emas, Alloh taolo menga bergani men uchun yetarli dedi. Demak, Sulaymon alayhissalomda asosiy maqsadi shunchaki ularda boyligiga ega bo'lish emas bostirib borib, balki ularga Alloh taoloning risolatini yetkazishlik. Bu kishi payg'ambar bo'lganligiga e'tibor bilan. Shunda Sulaymon alayhissalom aytdiki ularga irjo ilaykim, qaytgin dedi. O'sha elchiga aytdiki, o'zingni yurtingga qaytganda ularga aytgin. Falana'tiyannahum bi junudil la qibala lahum biha wa la nukhrijannahum minha adillata wa hum saghirun. Biz bilan o'ynashmasin. Bizni chaqirig'imizni hazilga olmasin, jiddiy qarasin. Ularga borib aytgin dedi. Biz ularga shunday bir askar bilan boramiz, ular uchun u askarga qarshilik qilishga toqati bo'lmaydi. Kuchi yetmaydigan darajadagi katta bir qo'shin bilan boramiz dedi. U joydan ularni xor bo'lgan, xorlangan holatda chiqarib tashlaymiz dedi. Agar biz aytganimizga kirmasa, ulardan rostmona urushga to'g'ri keladigan bo'lsa, biz ularni yanchib tashlaymiz. Shuni xabarini aytib qo'ygan deb Sulaymon alayhissalom kelgan elchiga aytadi. Demak, Sulaymon alayhissalom bu yerda boylikni istamadi, balki o'z ishida qat'iy turganligini, mana shunday vaziyatlarda o'zini qanday kuch-quvvatga ega ekanligini bildirib qo'ygan. Ular mabodo urushamiz deb biz bilan keyin yomon holatga tushib yotmasin. Bizga yaxshilikcha quloq solishsin. Biz olib keladigan narsa Alloh taoloning risolati, dini. Bu narsani hech qanaqangi boylikka aloqasi yo'q bo'lgan narsa deb elchini qaytarib yuboradi. Elchilar qaytib ketadi. Undan keyin yana bordi keldi bo'ladimi? Alloh alam. Lekin Alloh taolo bizga bu qissadagi muhim bo'lgan o'rinlarni xabarini berib aytayaptiki. Qol ya ayyuhal mala va ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuna muslimin. Sulaymon alayhissalom o'zining qavmiga endi o'rtada albatta boshqa bir bordi keldi yoki bo'lmasa ular bilan aloqalar bo'lgan. Chunki Sulaymon alayhissalomga ularni musulmon bo'lib kelishligi, taslim bo'lib kelishligi ehtimoli ko'proq bo'lib qoldi. Bu to'g'risida xabar ham eshitgan bo'lsa kerak. Shundan aytdiki, ular musulmon bo'lib men oldimga kelishligidan oldin qaysi birlaringiz u ayolni arshini taxtiravonini menga olib kelib beradi dedi. Bir syurpriz qilamiz dedi. Demak, ular musulmon bo'lib kelishligidan oldin borib o'sha ayolni juda ham ulkan bo'lgan taxtiravonini olib keladi dedi. Ya'ni ularda o'sha podshohligidagi eng ko'zi ko'rinadigan, maqtanadigan bo'lib ham u o'z-o'zidan endi tilla, gavhar boshqa narsalar bilan qadalgan shunaqangi taxtiravon bo'ladi. Shunchalik darajada aytilayotgandan keyin. Shuni kim olib keladi deb Sulaymon alayhissalom o'zini ayollariga savol qildi. Shunda askarlarning ichidan birisi qola ifritun minal jin, jinlardan ifrit bo'lgan, ya'ni baquvvat bo'lgan jinlar ham har xil toifaga mansub bo'lgan yoki har xil ko'rinishdagi bo'lgan mahluqot endi. Zaiflari bor, baquvvatlari bor, kuchligi bor, devlari bor bunday aytganimizda o'sha devga o'xshaganlardan birisi ifrit deb aytilib o'tilyapti. Baquvvat bo'lgan, juda ham tez harakat qiluvchilardan birisi ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Men sizga o'sha arshni yoki taxtiravonni o'rningizdan turishingizdan oldin olib beraman dedi. Sulaymon alayhissalom odatda bitta mandan kun chiqib bo'lgandan to peshingacha, ba'zida peshindan asrgacha deydi, xalqni dardini eshitishga, odamlar bilan suhbatlashishga alohida suhbat qilib o'tirardi deydi. Ana o'shanday bo'lgan muddatda, ya'ni bir necha soatning ichida
men borib uni sizga olib kelib beraman dedi. Demak bu o'sha paytga juda ham tez bo'lgan, hattoki hozirda ham aytish mumkin, juda ham tez bo'lgan harakat bo'ladi. Hozir ham aytadi 2000 kilometrga samolyotda bo'lsa ham borib u joydan o'sha taxtiravonni topib olib kelgunigacha bir qancha vaqt o'tib ketadi. Hozir samolyotda borib keladigan bo'lsa ham. Lekin u jin men o'sha joydan borib bir necha soat ichida sizga u narsani olib kelib bera olaman dedi. Va inni alayhi laqawin amin. Men bunga qodirman, kuchim yetadi, hamda men omonatdorman. Qanday bo'lsa shunday bo'yicha ko'chirib kelaman dedi. Hech narsasini olib qolmayman, boshqa qilmayman deb Sulaymon alayhissalomdan izn so'radi. Bu yerda yana boshqasi aytdiki, qala allazi indahu ilmun minal kitobi ana atiga bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Huzurida kitobdan ilmi bo'lgan kimsa dedi. Men sizga uni ko'zingizni ochib yumguningizgacha olib kelib beraman dedi. Juda ham qisqa muddatda bayon qildi. Ko'zingiz ochib yumguningizgacha bir lahzada o'shani olib kelib beraman dedi. Kim? Huzurida kitobdan ilmi bo'lgan kimsa. Bu kimsa kim endi? Alloh taolo bayon qilmadi. Mufassillarning ehtimollari bor. Ehtimollardan birisi, ko'p mufassillar aytganligi, Sulaymon alayhissalomning o'rinbosarlaridan birisi Osiq degan odam bo'lgan. U endi juda ham ibodatgo'y, Alloh taologa yaqin bo'lgan, shunaqangi ilmli bo'lgan odamlardan bo'lgan hamda Alloh taoloni ismi azami bo'lgan u odamda. Alloh taolodan o'sha ismni aytib so'raydigan bo'lsa, Alloh taolo ijobat qiladigan darajada. Shu kishi o'sha Alloh taoloni qodir qilishligiga ishongan holatda men olib kelib beraman dedi. Bu ko'pchilik mufassillarni aytgan gaplari. Yana boshqa mufassillar aytib o'tishadiki, Sulaymon alayhissalomni asosan xizmatini qilganlar kofir jinlar bo'lgan. Muqarranina fil astad deb, ya'ni o'sha ularni zanjirlarda bog'langan holatda ham Sulaymon alayhissalom ishlatadi. Shunda bu kofir jin aytgandan keyin boshqa ilmli bo'lgan musulmon jin turib, men ko'z ochib yumguningizgacha olib kelib beraman deb aytdi deb ham aytishadi mufassirlar. Demak bu ikkinchi gap endi. Ya'ni o'rtada raqobat. Yana boshqa bir o'rinda aytishadiki, yo'q, Alloh taolo bir farishtani yubordi, bir farishta kelib u kofir bo'lgan jin shunday deydigandan keyin ko'z ochib yumgungacha men olib kelib beraman uni deb Alloh taolo tomonidan yuborilgan farishta aytadi deydi. To'rtinchi qavl esa Sulaymon alayhissalomni o'zi aytadi deydi. Ifrit degan jin shunday deb aytgandan keyin o'sha ifritga qarab aytdi, hattoki men o'zim sen ko'zingni ochib yumguningacha bo'lgan muddatda olib kelib beraman men bu narsani dedi. Vallohu alam, lekin ehtimol qaysi biri bo'lishligi ehtimoli bor bo'lgan holatlar endi. Nima bo'lgan taqdirda ham biz uchun bu muhim bo'lganda Alloh taolo bayon qilgan bo'lardi. Alloh taolo uni kimligini muhim bo'lmaganligidan bizlarga bayon qilmadi. Balki muhim bo'lgan narsa nima bu yerda? Alloh taologa yaqin bo'lgan kimsa, ilmli bo'lgan kimsa oddiy bo'lgan odamdan ko'ra darajasi yuqoriroq bo'lishligi. Ko'p narsalarga qodir bo'lishligi. Albatta bu ilmsiz bilan ilmli hech qachon barobar bo'lmaydi. Shundan فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي سليمان عليه السلام bu taxtiravonni huzurida turganini ko'rgandan keyin aytdiki bu Robbimni menga bergan marhamati dedi. Nima bo'lgan taqdirda ham 2000 kilometrlik masofadan taxtiravon bir lahzada olib kelindi. Alloh taoloning bu qudrati bu narsa. Kim olib kelgan bo'lsa ham Alloh taolo qodir qilgani bilan olib keldi. Alloh taolo unga shunday imkoniyatni, qudratni berib qo'yganligi sababli olib keldi. Demak, haqiqatan Alloh taoloning qudrati cheksiz. Shundan darro aytdiki, bu Alloh taolaning menga bergan fazli. Kim olib kelgan bo'lsa ham Alloh taoloning bu menga bergan fazli marhamati dedi. Darro nisbatan Alloh taologa aytdi. Liyabluwani meni imtihon qilishlik uchun. Ashkuru am akfur men nonkor bo'lamanmi yoki shukr qilamanmi? Alloh taolo bu bilan ham meni sinadi. Bunday imkoniyatlarni berib qo'yib ham sinayapti. Demak, Alloh taologa inson doim shukr qilish kerak. Har qanaqangi holatda. Mana podshoh bo'lib shunchalik quvvatga ega bo'lgan, shunchalik katta qo'shinga ega bo'lgan podshoh o'zidan ketib qolmayapti. Balki doim Alloh taoloni yodga olib, u zotga shukrona qilyapti. Har bitta ne'matni evazidan Alloh taologa shukrona aytyapti. Albatta, bu u kishining qulosiga bo'lgan kimsalarga ham katta bir darsdir. وَمَنْ شَكَرَ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ نَفْسَهُ Kim şükürana kıladigan bo'lsa, bu o'zini manfaati uchun.
Şükür ana kıptı. Ve men kefere fe inne rabbi ganiyyun kerim. Kim nankörlük kıladigen bu ise elbette Rabbim bunda bugün kimselerden bir hacet kerim uluğ bugün zattır dedi. Allah Ta'ala onu şükür ana kılıçdigen hacet yok. Lekin insan için bu neyse muhim. Allah Ta'ala bergen nimetlerge şükür ana kısa Allah Ta'ala o şükür anasını evezden nimetlerini ziyade kılıp beredi. Nimetlerini berdevam kılıp beredi. Yani hem faydalı kılıp beredi. Bu insanlarga berilirken katta bir ajr mükafattır dünyayı bugün. Ana ondan keyin taxtiravon keldi. Endi aytdiki Sulaymon alayhisalom qala nakiru laha arshaha nandur atahtadi am takunu minal ladina la yahtadun. Biroz uni o'zgartirib qo'yinglar dedi. O'sha taxtiravonni biroz o'zgartirib qo'yinglar chiqaning. Qaraymiz. U ayol o'shani toparmikan yoki bo'lmasa top olmasmikan? O'ziniki ekanligini bilarmikan, bilmasmikan? Qani bir o'zgartirib qo'yinglar-chi dedi. Sinab ko'ramiz dedi. فلما جاءت كيلا هكذا عرشك ozgina albatta o'zgartirish kiritildi to'liq emas u bu joylarni o'zgartirishdi bir qaraganda unikiga o'xshab ko'rinadi lekin ayrim tomondagi o'zgarishlari yo'q meniki bo'lmasa kerak degan o'y fikrga boradi shunday holatga qo'yib qo'yishdi فلما جاءت كيلا هكذا عرشك u ayol kelgandan keyin suhbat asnosida ana endi gaplashib bo'lgandan keyin Sulaymon alayhissalom aytdiki mana shu sizni arshingizmi dedi. Qolatki annahu hu. U ayol ham zukkolik bilan aytdi. U go'yanki shunga o'xshaydi dedi. Shunday iborani qo'lladiki, ha, mana shu yoki ehtimol shudir degandek. Birdaniga ham meniki ham demadi, yo meniki emas ham demadi. Ikkalasi ham ehtimoli bo'lgan so'zni qo'lladi. Bu ayolni ta'jibga tushgan tomoni bir tomondan agar o'ziniki desa qanday qilib bu yerga bir muddatda kelib qolinadi? Bo'lmasa joyda u qo'rqlanadigan bo'lsa. Endi u ayol endi meniki emas deydigan bo'lsa, qanday qilib o'xshash qilib yasaldi ekan? Sulaymon alayhissalom tomonga borib bu ayolni nimasini ko'rmagan bo'lsa taxtiravonni haqiqatan ta'jubga tushdi bu o'rinda. Sulaymon alayhissalom ham ayni u ayolni shunday ta'jubga tushirib qo'yishlikni istagan edi. Aytki va utinal ilma min qabliha va kunna muslimin. Biz bu mo'jizadan oldin ham biz ilmga berilganmiz dedi. Bizda ancha muncha ilm bor. Sulaymon alayhissalom haqida ham ma'lumotimiz bor edi. Demak o'zi aslida bular Alloh taoloni tanimaydigan qavmlar emas, shirk keltiradigan qavmlar edi. Shundan aytki biz ilmga berilganmiz va kunna muslimin. Biz o'zi asli salkam bir musulmon edik yoki musulmon bo'lgan edik. وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْدِ اللَّهُ تَعَالَىٰ نُوزْغِ إِبَادَتْ قِلِشْتِيدًا اَيْنِ مَنَا شُنَا سَلَةً تُصُبْتُرْ يَنْدِ نَمَنَا رَسَى إِنَّهَا كَانَتْ مِنْ قَوْمٍ كَافِرِينَ قَوْمُنَا أَسْلِدَ أَتَبُوبَسِ قَوْمُنَا كَافِرْ بُغَلِّيَ مَنَا شُنَا رَسَى إِيمَانْدَنْ اُلَرْنِ تُصُبْتُرْ يَنْدِ بُو مَسَا اَيْتِبْ اُتْتِكْ أَقْلِ زُكَّا بُغَنْ قَدْشَاهْ juda ko'p narsalarda tafakkur qiladi boshqa qiladi shu narsa haqida tafakkur qilmaganmi qilgan bo'ladi albatta lekin jamiyatda hukmron bo'lgan bunaqangi e'tiqoddan qutulish qiyin bo'ladi. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrida ham Heraql Rum imperiyasining boshlig'iga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam risolati borgan paytida iymon keltirmoqchi bo'ladi, lekin xalqi atrofidagi bo'lgan ayollaridan qo'rqib ularga bir taklif qilgan paytda ular qabul qilmay qo'yadi, podshohligidan qo'rqib keyin islomni qabul qilmaydi. Undan keyin Sulaymon alayhisalom bilan o'rtasida e'tiqodlar bo'lgandan keyin Sulaymon alayhissalom u ayolni alohida o'zini qasriga taklif qiladi. Sulaymon alayhissalom o'zini Alloh taolo tomonidan berilgan bu katta bir ne'matni ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. Aytib o'tdiki, yuqorida Alloh taolo menga bergan narsa sizlar berayotgan narsalardan ko'ra yaxshiroq dedi. O'shani bir qator ayolni o'ziga ham ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. O'zini qasriga taklif qildi. Qasriga kirgin dedi. Falamma ra'atsu hasibatsu lujjatan va kashafat an saqiha. U ayol o'sha qasrga kirishi bilan etagini ko'tardi. Sababi oyog'ini osti suvni ko'rdi. Harakatlanib oqib turgan suvni ko'rdi. Kiyimim hol bo'lmasin deb etagini ko'tardi. Va kashafat an saqiha, demak o'sha boldirlari ochilib qoldi, ya'ni kiyimini ko'tardi o'sha suv bo'lganligida. Shunda Sulaymon alayhissalom aytdiki, qola innahu sarhun mumarradun min qawarir. Bu dedi bildurdan toza musaffo bo'lgan shishadan qoplangan qasr bu dedi. Yo'q, oyog'inga suv tegmaydi dedi. Suvni ustiga shisha qoplangan. Bu shisha musaffoligidan xuddi inson suv ichiga kirib ketayotgandek tasavvur qiladi o'zini.
Mana shu narsa ayolda hosil bo'ldi. Qaradi haqiqatdan bu shisha ekan. Ana undan keyin haqiqatdan tan berdi. Sulaymon alayhisalomni mulkiga Alloh taolo bergan narsalar haqiqatdan unga berilgan narsalardan yaxshiroq ekanligiga e'tirof etdi bitta. Qolat Robbi inni zalamtu nafsi va aslamtu ma'a Sulaymon lillahi robbil alamin. O'sha zot aytdiki, Parvardigor olam, men shuncha umrimni shirk keltirib, quyoshlarga sig'inib zoya qilibman ekan. O'zimga o'zim zulm qilibman ekan. Ana endi Sulaymon bilan birgalikda Sulaymon sabablik butun olamlarning Robbi Alloh taologa taslim bo'ldim, musulmon bo'ldim deb bu ayol kishi aytadi. Demak, bu bo'lib o'tgan qissa Sulaymon alayhisalomning davrida. Alloh taolo bizga buni chiroyli bo'lgan suratda bayon qilib berdi. Bunda juda ham ko'plab o'z aslida ibratlar bor, ularni ayrimlarga to'xtab o'tdik xolos. Bu Qur'on qissalari. Qur'on qissalari juda ham ajibdir. Hech qanaqangi behuda bo'lgan yoki bo'lmasa mubolag'a bo'lgan, boshqa bo'lgan narsalarni o'z ichiga olmaydi. Balki bo'lib o'tgan voqeani juda ham chiroyli bo'lgan suratda bizlarga yetkazib beradi. Qur'ondagi mahorat bu narsa. Bunday bo'lgan qissalarni o'qiganda inson o'sha holatlarni tasavvur qiladi. Haqiqatan u qissalar bo'lib ham ibratlarga to'la bo'ladi Alloh taolo bayon qilganligidan. Bo'lib ham bu pokiza bo'lgan kimsa Sulaymon payg'ambar Sulaymon alayhisalomni qissasi bo'lganligidan buni inson har qancha o'qisa o'ziga yarasha ibratli tomonlarini olaveradi. Negaki Alloh taolo fatahamna Sulaymon. Sulaymon alayhisalomga alohida tushuncha berganmiz dedi. Davud alayhisalomga ham u kishiga ham hikmat berdik, ilm berdik dedi. Demak, hukmni ham berdik dedi. Hukm demak odamlarning muammosini eshitib, o'shiga to'g'ri yechim bera olishligi. Ana o'shanday xislatlarga ega bo'lgan payg'ambarni qissalarini Alloh taolo bizlarga bayon qilib berdi. Qur'oni Karim odamlarni har xil uslublar bilan da'vat qiladi. Ba'zi mana shunday qissalarni aytib, jannat to'g'risida, do'zax to'g'risida aytib, Alloh taolo o'zi yaratgan mahluqotlari to'g'risida bayon qilib, demak odamlarni nima bo'lsa ham Alloh Robbilarni taninglar. Alloh taolani taninglar. Robbilar hamma narsani sizlarga bayon qilib berayotgan, bu hujjatlarni keltirayotgan, yer osmonlarni o'zi yaratgan, demak Alloh taolo o'zining qudratlarini har tomondan bo'lgan bizlarga bayon qilib beradi. Odamlarga bayon qilib beradi. Odamlar Robbilardan uzoq bo'lib qolmasin. Mana shunday bo'lgan Robb ularni dinga chaqiryapti. Islomni mahkam tutinglar, musulmon bo'linglar deyapti. Alloh taolo o'sha zotni o'ziga ibodat qilinglar deyapti. Shunchalik targ'ib, shunchalik uslublarni qo'llab da'vat qilinishiga qaramasdan odamlarni ko'pchiligi dindan uzoqda bo'lgan, diyonatdan yiroq bo'lgan, hidoyatga yo'llanmagan, Alloh taologa shirk keltirgan, ana Makka mushriklaridan qancha-qanchasi o'zini bilgan holatida, Alloh taoloning dinni haq ekanligini bilgan holatda bu dinni qabul qilmadi, u dinga ergashmadi, payg'ambarga itoat qilmadi. Alloh taologa hamd aytamiz. Alloh taolo bizlarni musulmon qildi, o'zini tanitdi, ibodatga bo'yinimizni egib qo'ydi, ko'plab bizga ne'matlarni ato etdi, hidoyat tavfiq berdi. Ne'matlarini sanaversak, sanab adog'iga ham yeta olmaymiz. Alloh taoloni o'ziga biz bilgan, bilmagan, ko'rgan, ko'rmagan o'zimizdagi ne'matlari uchun Alloh taoloni o'ziga ko'p shukronalar bo'lsin. Hamdlar aytamiz Robbimizga. Xosatan iymon ne'matini berganligiga Alloh taologa ko'p shukronalar aytamiz. Buni ortidan esa u zotni o'ziga ibodat qilib sig'inamiz. U zotni yolg'iz o'zidangina so'raymiz, yolg'iz o'zigagina iltijo qilamiz. Subhanak Allohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna 'ilma. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.